Boringlarga shukur, rahmat. Bahodirjonni hozir man Sharxon tomonga borsam qachon qaytasiz deb savol berishsa, birov qaytaman, agar Bahodir Yaponni qo'liga tushib qolsam bilmayman deb. Qachon qaytishim? Bu odam doim mana shu Namanganda bo'ladi, qaydan bo'lsa Sharxonni dasturxoni. Oqibatlariga Bag'ri do'st ochiq. emas. Mana bu yerga kelib xizmat qilyapti. Man ko'rib, buni bugun qo'lga oldim, jinoyat ustida dedim. Bu kishi Ahad qorini ro'para qilib qo'ydi menga. Ahad qori Bahodirni man istab yuribman, qidirib yuribman. Qayda u dedi, o'zi jo'natib yuboraman deb. Shu ularni gapini olmay bo'lmaydi. Keling, keling. Boringlarga shukur, rahmat. Bahodirjonni hozir man Sharxon tomonga borsam qachon qaytasiz deb savol berishsa, birov qaytaman, agar Bahodir Yaponni qo'liga tushib qolsam bilmayman deb. Qachon qaytishim? Bu odam doim mana shu Namanganda bo'ladi, qaydan bo'lsa Sharxonni dasturxoni. Oqibatlariga Bag'ri do'st ochiq. emas. Mana bu yerga kelib xizmat qilyapti. Man ko'rib, buni bugun qo'lga oldim, jinoyat ustida dedim. Bu kishi Ahad qorini ro'para qilib qo'ydi menga. Ahad qori Bahodirni man istab yuribman, qidirib yuribman. Qayda u dedi, o'zi jo'natib yuboraman deb. Shu ularni gapini olmay bo'lmaydi. Keling, keling. Boringlarga shukur, rahmat. Bahodirjonni hozir man Sharxon tomonga borsam qachon qaytasiz deb savol berishsa, birov qaytaman, agar Bahodir Yaponni qo'liga tushib qolsam bilmayman deb. Qachon qaytishim? Bu odam doim mana shu Namanganda bo'ladi, qaydan bo'lsa Sharxonni dasturxoni. Oqibatlariga Bag'ri do'st ochiq. emas. Mana bu yerga kelib xizmat qilyapti. Man ko'rib, buni bugun qo'lga oldim, jinoyat ustida dedim. Bu kishi Ahad qorini ro'para qilib qo'ydi menga. Ahad qori Bahodirni man istab yuribman, qidirib yuribman. Qayda u dedi, o'zi jo'natib yuboraman deb. Shu ularni gapini olmay bo'lmaydi. Keling, keling.